Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Uzbekistan'da İslami tuy kısa tazi kutkazı yaptılar. Xususan chet davlatdan kelib agar İslami tuy qiladigan bo'lsa, hattoki shu qamoqqa olish holatlari ham bo'ladi. Bu narsa ma'ruf, Uzbekistan'da haqiqatda shunday. Endi bu kishining savollari ki, shuning uchun İslami tuy qilmasdan hamma qatori tuy qilsam bo'laveradimi? O'zim lekin xohlamayapman, deyaptilar. Aslida shuning uchun Rasululloh hadisda aytganlarki, ana bari ummi muslimin ya'ishu bayna zahrani il mushrikin. Kofirlar orasida yashaydigan musulmondan men yiroqman deganlar. Mana shu hadisning ma'nosi nima degani? Shunaqangi kofirlar orasida uni qilgani qo'ymaydi, buni qilgani qo'ymaydi. Shunaqa qilib yashasa-da, keyin gunohkor bo'lsa men javob bermayman degani. Shunaqa qilib yashasa-da, keyin kofirlardan unga tazyiq kelsa men javobgar emasman degani. Shuning uchun Rasululloh boshqa bir hadisda aytganlarki, la taroa narohuma. Musulmon bilan kofir bir-biridan shunday uzoqda yashasinki, ularning olovi bir-biriga ko'rinmasin. Kimdir aytsa-ki, kim kofir desa, ana shu shariatga binoan to'y qilishni man qiladiganlar kofir. Ana shunaqa qilib aroq qo'yasan, qo'shiq aytdirasan deydiganlar kofir. Musulmon odam unaqa qilib majburlamaydi. Shuning uchun hijratni Alloh farz qilgan. Inson u yurtlarda yashashi hozirgi kunda ikki narsani birini tanlash, yo dunyo yo oxiratdi. Alloh taolo oyatda aytganda, "Minkum man yuridu dunya va minkum man yuridu al-oxira." Sizlardan dunyoni istaydiganlar bor degan va oxiratni istaydiganlar bor degan. Ana buni hech ikkalasini jamlab bo'lmaydi. Ikkalasini birga qilaman degan gap. U qiyin narsa. Ya endi kimni aytsa-ki, bunda to'siq ota-onam, yurtim, joyim, uyim, joyim degan gaplarni aytsa, sahobalar ham xuddi shuning uchun ota-onam, uyim, joyim demasdan hammasini tashab chiqishgan. Shuning uchun ham ular ana shu hijrat savobiga erishgan. Hijrat o'z shuning uchun ham hijrat. Ota-onani, qavm qarindoshni, aka-ukani, uy-joyni, mol-dunyoni, vatanni tashab chiqilinadi. Bekorga Alloh taolo hijratni farz qilmagan. Hattoki hijrat qilmasdan turib, shunaqangi joyda men majburlangandim deb yashaydiganlarni Alloh oyatda aytganki, ulaykum rahum jahannam degan. Ularda joy jahannam degan. Men majbur edim degan gap ketmaydi. Alam takun ardullohi wasi'atan fatuhajiru fiha. Oyatda aytgan. Allohning yeri keng edi-ku, hijrat qilsanglar bo'lmasmi dedi. Allohning yeri keng, aynan bir joyda aytmagan. Mana shunaqangi ishlarni qilishga majbur bo'lmaydigan holatingni chiqib ketsang bo'lmasmi degan. Illa kimlarga ijozat bergan? Illa mustada'fina minar rijali wan nisa'i wal wildan alladina la yastati'una hilata wa la yahtaduna sabila. Shunday kishilar bo'lsa-ki, erkaklar, ayollar, bolalar bo'lsa-ki, biror yo'lga qodir emas, chiqa olmaydi ham. Hamma tomondan uni masalan qamab qo'ygan. Biror choraga qodir emas. Ana shularni Alloh shoyat afu qilsa degan. Ana shularni shoyat Alloh afu qilsa degan. Mana shunday qilinadi. Agar u kishi o'zlarini shu holatga tushaman deb o'ylasalar, yaxshi. Lekin bu kishi hozir savolda men boraman deyapti. Borish mumkin emas hozirgi kunda inson dinini sotishligi degani, O'zbekistonga borishligi. Mana shu oddiy bir to'y masalasidan kelib chiqib gapirilyapti. Eng kamida bo'lmaganda to'y qilinmaydi. To'y qilish shariatda farz emas. Lekin bizda odamlar bunga ham chidamaydi. Qanday to'y qilmasdan nikohlab bo'ladi deydi. Nikoh bo'laveradi to'y qilmasdan. Shu uylandim deydi va o'zini akasi ukasiga osh qilib qo'yadi bo'ldi. Lekin bunga mana ota-onam ham chidamaydi deyaptilar. Va unga mahalla ko'y qo'ni qo'shni degan gap ham chidamaydi. Oxir oqibat hamma chorasi shu hijratga borta qiladi. Alloh taolo mu'mindan shuni ko'rish kerak. Alloh uchun dunyosidan voz kecha olishlikdi. Alloh alam.